Qaysi universitetni bitirgansiz, aka, man sizga savol? Man universitetda Fuqarolik gaplaganman. savol. Ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Bu buzuq emas, bizga taalluqli emas. Qanday Свеча si taalluq? yonib turibdi. Yo'q, siz ishlayotganini nazorat Свеча si qilasizku yonib o'zingiz. turibdimi? Yo'q, men nazorat qilmayman. Kim Aka, nazorat qiladi? Kechirasiz. Kim nazorat qiladi? Bu свеча si yonib turadi, bo'ldi. Bu siz свеча ni nazorat qilasizmi? Biz zaryaddan olib taqamiz, olib borib zaryadga qo'yamiz. Ishlash ishlamasligi qiziq. To'xtang, to'xtang. Buni 32 bandida yozib qo'yibdi. Yaxshilab o'qib oling. O'qidim. Siz buni ishlash ishlamasligini bir tushuntirilganmi bodi kamera berayotganda kimdir? Qanaqa tushuntiriladi? Nima? Masalan, seni bodi kamera taqsang, sizga masalan, Xo'p. mana shu holatda ishlaydi, mana shu holatda ishlamaydi desa yoki свеча si yonsa taqib ketaver, свеча si o'chsa taqmaysan degan. Bizga zaryad tugaydigan bo'lsa, u bizdan emas. To'g'rimi? Bizni Nimaga sizdan? aybimiz emas. Siz aybingiz, aka. Yo'q. Aka, Man siz zaryad aybingiz. qo'yolmayman bu narsani. Qanday qo'yolmaysiz, aka? Mumkin emas bu Zaryadchi narsa. berilganmi? Yo'q. Zaryadchi ham berilmagan. Nima unaqa? So'kinganim yo'q. Nima dedingiz hozir? Men зачем so'z ishlatdim. So'kingan bo'lsam, ariza yozib yuboring, aka. So'kinyapsiz. So'kingan bo'lsam, ariza yozing, aka. Uyatli so'zlar bilan so'kinyapsiz. Akajon, Onasini deb. ariza yozasizmi? Ha? Yozing hozir. Men Ariza. yozmayman. Ha, nima qilasiz? Siz o'zingiz yozib olavering. Mana shu videoni tashlab beraman, so'kingan bo'lsam agar, ariza yozing ustimdan, aka. Bo'l. Ha, hozir ismingiz esimdan chiqib qoldi. Sattor nimadir nimadir degan. Do'stmurod Doston. Do'stmurodov Doston aka. Siz aytyapsiz, bodi kameram ishlasa, ishlamasa menga qiziq emas deyapsiz, aka. Qanday Bodi kameram bormi? Bodi kamera bor deyilmi? Bu aka ishlamasa, bodi kamera yo'q bilan barobar. Mana, akajon. Bodi kameram ishlamasa nimalar mumkin deb yana ko'rsatyapman. Yaxshi, bodi kamera ishlamayaptimi, ishlamayaptimi? Unisi men bilmayman unisini. Ishlayapti, ishlamayapti. Qanday bilmaysiz, aka? Bodi kamerani nima taqib yuribsiz bilmasangiz? Просто menga kulgili holat bo'lyapti-da hozir, Kulgili aka. holatini kulib oling. Men sizga yana Sizdan aytyapman. kulganim yo'q. Bodi Ha, kamerani qanday mana bundoq deyapsiz, aka, qarang. Man zaryadni olaman, Hop. taqaman, kechga olib borib zaryad qo'yaman. Tushundingiz a? Buni qo'shimcha yana zaryad qo'yolmayman. Qaysi universitetni bitirgansiz, aka, man sizga savol? Man universitetni Fuqarolik tugatmaganman. savol. Qayerda tugatgansiz? Man universitet tugatmaganman. Yo'q, oddiy savol, masalan, men Kollej kollejni tugatganman. Yo'q, shunda masalan, kollej tugatgandan keyin siz ishga kirganingizda sizga anaqa qilinadi-ku, to'g'rimi? Malaka oshirish bo'ladi. Bodi kamera topshirilayotganda ham sizga o'rgatilgan-ku, to'g'rimi, aka? Nimasi? Masalan, mana shuni tartibi yo'riqnomasi berilganmi, hech bo'lmasa? Taqish, Bodi kamera. foydalanish. Bodi kamerani foydalanish. Biz zaryaddan olamiz, foydalanib yuribmiz. Ishlash ishlamasligini ham Yechib kimdir qo'ygan. nazorat qilish kerak, aka. Ishlash Buni. ishlamasligini rahbariyat nazorat qiladi, biz nazorat qilmaymiz. Qanday siz nazorat qilmaysiz? O'zingizga tegishli bodi kamera.